Barmı? Assalomu alaykum. Abdurahmon kerak edilar bizga Abduqahhor. Siz bilasizmi? Biz yonma-yon dasturdan keldik. Murojaatingiz asosida siz haqingizda dastlab qisqacha ma'lumotga ega bo'lsak, so'ng bandligingizni ta'minlashga urinamiz. Joylardagi mutasaddi vakillardan yordam so'raymiz. Nechanchi yilda tug'ildingiz? Qaysi kasb hunar kolleji yoki o'quv dargohini tamomladingiz? 1995-yil tug'ilganman. Samarqandda meditsinskiy tibbiyot instituti qoshida 2-sinf akademik litseyni bitirganman. Undan keyin o'qishga harakat qildim, 2 yil kiraolmagandan keyin harbiy xizmatga ketdim. Surxondaryo viloyatining Termiz tumanida minani qurolli kuchlarining qasida xizmat qildim. 18-299 harbiy qismda. U yerdan 2016 ketib, 2017 qaytib keldim. Hozirda ishsizman. O'qishga harakat qildim, bo'lmadi yana bu yil. Ish so'rab qayerlarga murojaat qildingiz? Ish so'rab hozircha hech qanaqa qila olmadim. Hech ilojim yo'q. O'zim xizmat davomida chegaraga dokument qilgandim. Nu u yoqdan hamma testdan imtihonlarni o'tdim, nu prikaz chiqmadi nimagadir. Shundan keyin qanday qilib hujjatlar topshirilgan? Hujjatni topshirilgan. Imtihonlardan o'tdingiz. Javobini ma'lum qilishmadimi? Yoki salbiy yoki ijobiy javob? Anaqaga borganingdan keyin bir oydan keyin chiqadi prikazing yoki o'zimiz aytamiz dedi. Telefon qilib so'ragandim, yo bo'lmadi dedi. So'ragan sababi bormi deb so'ragandim, etilmaydi dedi. Shuning uchun aytmadi javobini, nima bo'ldi, nima qilganini. Muloqot davomida Abdurahmon shu kunga qadar tuman hokimligiga ham, boshqa biror tashkilotga ham murojaat qilmaganini ma'lum qildi. Bandlikka ko'maklashish markazlari faoliyat yuritishidan xabaringiz bormi o'zi? Eshitgandim. Ular nima qilishini bilmasdim. Odatda vaqtincha o'sha uyushmagan aholining qismi joylardagi dastlab o'sha tuman bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qiladi. U yerda mutaxassisligingiz bo'yicha bo'sh ish o'rinlari topilmasa, turdosh kasb faoliyatlari taklif etiladi, yo'qsa keyinchalik bir o'qish boshqa sohaga, shunday bir tartibda ish ko'riladi-da. Endi oilaviy bir sharoitingiz xususida ham to'xtalsangiz. Yoshligimda otam vafot etgan, tog'amning qo'lida katta bo'lganman. Dadamdan 1 yoshligimda, eslolmayman, hatto tanimayman. Onam 2012-yil vafot etgan mayonda. Shundan so'ng tog'angizning qaramoqlariga o'tgansiz. Tog'amning qo'lida yashayman. Uyim yo'q, anaqam yo'q. Endi harakat qilib bir ishga kirsam, o'zim uchun harakat qilib uy olish niyatim bor. Har qancha ko'mak ko'rsatishmasin, har qancha yaqining yoningda bo'lmasin, hech narsa ona, ota mehriga yetmaydi aslida. Ammo hayotning kutilmagan sinovlarida inson sinaladi. Chetdan Abdurahmonni kuzata turib, uning tartibli, tarbiyali, eng muhimi qalbi tozaligiga
amin bo'ldik. Ko'nglidagi ezgu amallari ijobatida astoydil yordam bergimiz, u bilan yonma-yon bo'lgimiz keldi. Zero uning yaqinlari ham Abdurahmon haqida faqat yaxshiliklarni so'zlashdi. Bu Abdurahmon jon kichkinaligidan bilamiz, shu yerda o'sib katta bo'lgan. Aqlli, esli, maktabda ham yaxshi baholarda o'qidi. Karatega qatnashardi, sportga ham qiziqishi bor. Ishlarga ham hamma ishlarni aytmasak ham o'zi qilib ketaveradi. Aqlli, esli. Litseyni tamomladi. Shifokor bo'lmoqchi edi. Lekin amalga oshmadi. Intiluvchan o'zi. Ukasiga ham birga-birga yurib, ukasi bilan ham yaxshi, opachalari bilan ham hammasi bilan, xolalari bilan bizlar bilan ham yaxshi ko'rmasak turolmaymiz. Onajonlaridek mehribon ekansiz, mehr ko'rsatar ekansiz. Endi bir bizni bizga bir duo bersangiz, mana shu Abdurahmonni ishlariga qarashyapsizlar, yordam beryapsizlar. Sizlarda ham ishlaringizga rivoj, har doim sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Har doim ishlaringiz ana shu ko'rsatuv davom etaversin. Samarqand viloyatiga. Nasib qilsa bu yerga Abdurahmonni qayta olib kelayotganimizda Abdurahmon band yoshlardan biri bo'lib qaytib kelsin, a? Shunday bo'lsin. Rahmat, rahmat. Bu bolaligidan o'zim katta qildim. Nasib etsa, Xudo xohlasa, hali vatanimizga, yelimizga, yurtimizga bir sodiq, sadoqatli inson bo'ladi degan umidaman men. Ma'lum bo'lishicha Abdurahmonning dadasi respublikamizda ko'pchilikka nafi tekkan, qo'li yengil jarrohlardan biri sifatida tanilgan. Otamning yo'lini davom ettiraman deya avvaliga shifokor bo'lishni niyat qilgan qahramonimiz, so'ng huquqni muhofaza qilish organlarida faoliyat yuritmoqchi bo'ladi. Ammo o'zingiz tinglab guvohi bo'lganingizdek, uning bu urinishlari ham besamar ketadi. Bugungi tasvirga olish ishlarida Payariq tumani hokimligi ko'magida yordamga muhtoj yoshlardan biriga eng keragi umid va ishonch, munosib ish o'rnini topishga urinamiz. Tuman hokimi o'rinbosarlari bor ular? Qaysi o'rinbosarlari? Yoshlar masalasi bo'yicha yoki birinchi o'rinbosarlari o'zi o'tgan safar tuman hokimining o'zlari bizni qabul qilgandilar. Oradan ko'p fursat o'tmasdan mas'ul xodimlar bilan uchrashdik. Suhbatimiz biz kutgandan ham qizg'in kechdi. Tadbir boshlab yuboribsizlar. Bugun respublikadan san'atkorlar kelishgan. Ha, eshitdik, xabarimiz bor. Siz ham o'rinbosarlardan biri. Men xotin-qizlar qo'mitasi raisiman. Ha, tanishganimizdan xursandman. Ismim Aziza Mavlon Qoriyeva. Yonma-yon dasturidamiz. Bandlik masalasida kelgandik. O'tgan safar ham Payariq tumanida bo'lgandik. Hokim o'zlari qabul qilgandilar, bandlik masalasida yordam bergandilar. Bu safar ham uyushmagan yoshlardan birini olib keldik. Albatta, bevosita sizlarning ko'magingizda uni uyushmaganlar ro'yxatidan chiqarishni maqsad qilganmiz. Odatda yoshlar biz kelgunimizcha murojaat qilgan bo'lardi-da bandlikka ko'maklash markaziga, hokimiyatga. Ammo Abdurahmon hali hech bir muassasaga aynan bandlik masalasida murojaat qilib ko'rmagan ekanlar. Ilk marotaba biz bilan kelishlari. Marhamat, ma'lumotingiz bari haqida batafsil. O'zim 1995-yil tug'ilganman. Samarqandda tibbiyot instituti qoshida 2-sinf akademik litsey, meditsinskiy litseyni bitirganman. Undan keyin 2 yil mobaynida o'qishga dokument harakat qildim. Kira olmaganimdan keyin harbiy xizmatga bordim. 2016-2017 yillari qaytib keldim.
Undan keyin o'qishga harakat qildim. Hozirda endi o'qishim bo'lmagani uchun endi ishda nima o'zimda hozir ota-onam yoshligimda ota-onam vafot etgan, tog'amni qo'lda yashayman. Endi o'zim uchun o'zim harakat qilib, mana qilmasam bir uy joy bo'lib masalasi bo'yicha odamni endi yosh kattaroq bo'lgandan keyin o'ylar ekanda, endi bir ishli bo'lib anaqa qilib o'zim uchun bir yaxshiroq kelajak yarataman degan niyatim bor edi. Mana Abdurahmon bizlarda har tumanimizda har juma kuni hokimni qabuli o'tkaziladi. Qabulda Abdurahmonga o'xshagan ko'plab yoshlarimiz ish masalasida so'rab nima qilib murojaat etyaptilar. Albatta hurmatli hokimimiz Abdumun Sunnatovich tomonidan bu masalalar joyida hal etilyapti. Mana hozir Abdurahmon mana shu ish masalasida bizlarga murojaat etgan ekan. Albatta biz bandlik bo'limlari bilan birgalikda, mana xotin-qizlar qo'mitasi, tuman hokimining birinchi o'rinbosarlari bilan birgalikda bu kishini hamma hujjatlarini tanishib, albatta bu kishiga biz yaqindan yordam berib, albatta ish masalasi bilan ta'minlashga bizlar harakat qilamiz va kelajakda men o'ylaymanki, shu yigitimiz bir yaxshi vatanimizni, bir yaxshi farzandi bo'lib o'zini ishini topishi bizga ko'mak beramiz albatta. Agar mumkin bo'lsa, hozirning o'zida o'sha bandlikka ko'maklashish markazi mutaxassislarini taklif etsakda, birgalikda bo'sh ish o'rinlari bilan tanishsak. Shunday. Nima deysiz? Yaxshi bo'lardi. Tuman bandlikka ko'maklashish markazi mutaxassisi kelguniga qadar biz Payariq tumani xotin-qizlar qo'mitasi raisi bilan avvalgi dasturlarimizdan biriga aloqador mavzu atrofida so'zlashdik. Aniqrog'i Buxoro viloyatiga safarimiz chog'i o'rganganimiz, Safarovlar hayotiga doir ayrim ma'lumotlar oydinlashtirildi. Buxoro viloyatida tasvirga olish ishlarini olib borganimizda Safarovlar xonadonida bo'lgandikda tanishdik. Hozir Payariq tumani deganingizga meni ham yodimga tushib qoldi. Safarova Ma'mura. Ma'mura. Qurtursin mahalla qorlaridan bizda. Hozir farzandlar ular bilanmi? Ha, farzandlarni hozir 2 nafarini Ma'mura olib kelganlar. Olib kelib hozir onalarini uylarida istiqomat qilyapti. Men yaqindagina Ma'mura bilan gaplashdim. Ma'murani endi ish bilan ta'minlash u tomonda juda ham bir bizadan bir 40 km olisda yashaydilar, tog'li hududda turishadi ular. Atrofda bir korxona tashkilotlar u yerda yo'q. Ma'mura o'zini harakati bilan, o'zining ishchanligi bilan tuman hokimidan yer so'ramoqchi bo'ldi. Yer so'rab, ozgina o'ziga sharoit yaratmoqchi bo'ldi. Bizlar gaplashib turibmiz Ma'mura bilan. Yaqinda tuman hokimiga olib kirib, Ma'murani o'sha nima so'ragan iltimosnomalarini olib kirtirib, hokim bilan gaplashtirib nima qilmoqchiman o'zi. Bandlik masalasini endi hal qilamiz. Keyin sud jarayonlari hali davom etyapti ekan, hali sud oxiriga yetkazilmagan ekan. Uni 2 nafar farzandi ham o'sha Buxorodagi o'sha G'ijduvon tumanidagi bolalar uyida bugungi kunda tarbiyalanyapti. Hozir u boshqatdan ariza yozdi shu yoqqa, shu 2 nafar bolasini ham o'ziga qaytarib bo'lsagir, keyin bizlar hammasini o'ylab menimcha nima qilamiz. Endi oilani yarashtirishda imkonini biz qildik, lekin imkon unchalik yo'qqa o'xshayapti. Bizga o'sha Buxoro viloyatining G'ijduvon tuman xotin-qizlar qo'mitasi ham ma'lum qildilar. Ajrim bo'ladi dedi, ajrimga hozir ariza berdim dedi. Ma'mura aytayaptiki, baribir ham bolalarim otasi o'ylab-o'ylab shu fikrga kelyapman deyaptilar. Agar men bu yerdan hamma farzandlarimni olib bo'lganimdan keyin ota-onam tomonidan menga shu yerdan yer ajratib berishadi, uy joy qurishga yordam berishadi. Shu joylarni qurgandan keyin agar otasi xo'p, men shu yerda agar birgalikda oilamni davom ettirib yashayman desalar, agar keyin marhamat men kelib ketish. Bu orada suhbatimizga Payariq tumani hokimi ham qo'shildi. Yoshlar hayotiga tegishli muammolarga yuzaki emas, balki chin dildan e'tibor qaratadigan, zarur yordamni berib, ularni o'z farzandidek ko'ruvchi rahbar. Tabir joiz bo'lsa, biz bu insonga shunday ta'rif bergan bo'lardik. Yana bir uyushmagan yoshlardan birini oldingizga boshlab keldik. Ular akademik litseyni tamomlaganlar, Abdurahmon ismlari, Abduqahhorov. Qaysi akademik litseyni bitirganlar? Medisinski. Oliy o'quvga kirdimi, kirmadimi? Kirmagan. Murojaat qilmadimi hokimiyatga? Murojaat qilsak ish bilan ta'minlaydiku. Murojaat qilmabdilarda. Bungacha yoshlar qilardi murojaat, bandlikka ham, hokimiyatga ham, ular bir marotaba ham kelmaganlar. Mayli, hozir bizdan nima ish?
kvota orunları var. Mən belə ötən səfərə gəldiniz 2 dəfə çıxdı. İkiyəm getib qaldıq da bu. İşte mənim aylıqamda. Biri 800 müsün, biri izdelniydi. Nəgə maliyyə bölümündəkilər ham getdilər. Oyam getib qaldı. Bizə tur kimi. A ular özləri xohlagandılar ki, yuxarı maaşını rədd edib, ana şu dövlət təşkilatında hakimiyyətdə işləgəni mənə məqul degandılar. Bu mən kim bilsəm şəhərdən bir iş tapqan ekan. O şəhərdə bir buğaltır lavazımı oturdu. Bir de bize iktisatçıda biliyor musun? Şimdi aile uyanmamız 900 yakın aile bu arada. Bu kim oturup işlerden uzun çakırı görmüştüm. Turuz köp nesilge bir kellem yetmedi. Şimdi ben adı bir buğaltılık kıkanım var. Şimdi bir iktisatçı turuk tahlimine şıkırlaşık ettim de. Ben tuttu ürgenesem. Senge bana veda kıldı. Filmde de olam geldi. Ya dedim ben kim tırka tuğaz bitmi uzun ama kete yapınca uzun bırasan dedi kette. Onusu Suyuqa Seneke Akolhan'ı ilk gün kip kim kime gitti. İş tecrübemizden kelip çıkıp aytışımız mümkün ki bunday kutulmagan yine de açıqraq aytkende bizden say hareketlerimizini yokka çıkaradigan vaziyetke birinci bora duş kelayotganimiz yok. Dasturimizga yo'llangan murojaatlarni ijodiy guruhimiz joyiga ko'pincha chekka-chekka hududlarga borib o'rganadi. Bu jarayonda mutasaddilar vaqtini olamiz, ovora qilamiz. Barchamizning maqsadimiz esa yagona yoshlarning bandligini ta'minlash. Ko'rsatilgan e'tiborni qadrlagan, taklif etilgan ish joyida sidqidildan mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz bu harakatlarning samarasi borligidan dalolat. Ammo tayyor ish o'rnini tashlab, yana avvalgi hayotiga qaytib olayotganlar ham yo'q emas. Shunday kezlarda mutasaddilarni ayblash o'rinli emasligini, avvalo ishlash istagi yoshlarning o'zida bo'lishi lozimligini, bir so'z bilan aytganda, qarz ikki qo'ldan chiqishini anglaysan kishi. Ishlash kerak-da, masalan, ishni Dubayga ish to'p beramiz-da. Hozir mana nechta odamni farqda hozir Toshkentga qo'yib o'qityapmiz, oyligini beryapmiz. Ayarladı da. Hazır iki de yüzden açtı hazır. Tekstil kabinette işleşiyor. İki de ana buladı. Yine bir de tekstil kabinette kılını yaptı. Onun bir yarım kişi atıp işi onun tamamen yaptı. Hazır onlar da bir de rühatını başlayalımız. Ayarlardan sonra başlayalımız. Hazır bir de ben Albuhari'de trikotajını rey buldu. Şundan taşıya yine tört de kuruyalımız. Nasip olsa bir sintabrı şu şuramız. Rayanda yine şu bir de oylada bir ayal kişi işlep büyüye bir milyon atrafında oylu kılsa o Lübe oyla obat bulat değil mi? Şu bu işe ağır katı işle yapmaz. Ben de bu yedik ki yani mutakaslığı bu Lisiye tüketken mutakaslığımız bu. Milisiyenin işe koysun bu muydu? Ben de bir işte o bilek mi? Şimdi bu yedik ki diyordum ama eğer tabrikorluk işte olasıyım bankayım çakırken biz az imtiyazlı krediden belirletkendik ki. Eğer bu yedik ki makul basa ama bankimizden ki gel eğer makul basa tabrikorluk. Ne de göre? Tuğur hakikatenin ne işte okan var? Otan Otan var mı yok mu? Onun için. Onun için yok mu? Kayda yaşayıp sana aldın? Bırlar şu mahallede, kırık şahıda. Üylerin var mı? Yok, Togan Karabağ'da yaşayayım. Togan Karabağ'da? Ferdi bir yazı mı? Üyü veren mi? Hazır 100 yıllıkta yakın yıkılı yaptı. Sintiyabr'da çıkışı bir de üyem veren mi? Kesin, şu işte yaşayayım edesin de işleyeyim ben de veren mi? Hazır 100 yıllıkta yıkılı yaptı. Kaşar yolunda. Bana şu bir sintiyabr'da şu 100 yıllıkta yıkılı topşurma açacağız. Hakla Nerman'ı merkezde Nabi'de Med Koluş, Tuga Başı Koluş ucu yaptı. Şuradan 70'de üy kule yapmaz. Mahalle bir işte 500 bin eserli kule yapmaz. İlk konağı ilk konağı kule yapmaz. Bir amız. İlk konağı ise yeterli. Ukanın işte oğul bala mı kız bala mı? Bitti. Ha? Bitti uzun musun? Üylenmedin hala. Üylendirelim koyalımız böyle. Ota-onasidan ayrilib, tushkunlikka tushgan bunday yoshlar ko'nglida tuman hokimining iliq so'zlari umid chirog'ini yoqishi shubhasiz. Masala mohiyatini zumda anglagan va aniq ravshan tarzda o'z mulohazalarini bildirib ketgan tuman hokimi bizga ham tasalli berdi. Bu orada muloqot ishtirokchilaridan o'rinli takliflar chiqdi. 55 ta shtat olaman ishga deyapti, toza hududdan. Nazoratchi. Bu bunday, endi u mahalliy byudjetdan finansirovka qilinadi. O'sha hududdagi maktablarni, xonadonlar borib, musorni to'lagan bo'lsa ishtirok qiladi, shu nazorat tutadi. Endi u ishlamaydi. Nazoratchi bo'ladi. Endi bizda hozir 14 ta musorat mashinalarimiz bor. Ular albatta shartnoma asosida ishlaydi. Chastnidan olgan musorga qarab pul beradi.
Biz byudjetdan ona 1 yilda 380 million pul beramiz. Mahalla byudjetdan pul beramiz. Bu qaysiki maktabni qo'rqmayapti. Maktab uchun bu ta'limdagi joylarda musulmon kunni yig'ishtiradi. Bu bo'lib nazoratlardagi musulmon belgilangan harakat qilishga tadbirkorlik qismida mablag' beryapman. 7% 4% mablag' beryapti. Agar kallasi ishlab sal harakati bo'lsa, endi tog'asi imkoniyati bo'lgandir, buni litseyda o'qitgan masalan. Shaharda o'qiganda litseyda. Bu niyat qilib, balki medusa kramada o'qigandir. Dadalari shifokor bo'lgan ekanlarda. Dadam o'zi sen birlashuvdan dadang familiyasimi? Nechinchi yilda dadang dunyodan o'tgan? 96-yil. 96-yilda familiyasi nima? Abdurahmon Abdurahmon. U qanaqa vrach bo'lgan? Kirurg bo'lgan. Farda qilsa vrach tanisangiz kerak. Kim degan dada? Abdurahmon. Vrach bo'lgan xirurg. Vrach xirurg dedi. Shuning uchun hali yoshi kelsa o'zini to'g'rilasam medusa kirib o'qib ketishi mumkin. Nasib bo'lsa. 2016 17 xizmatga borib keldim-da, bayniga qiziq yurardim, chegaraga dokument qildim. O'tdimmi? Hammasini o'tdim. Anaqa fizor imtihon, test hamma suhbatlarini o'tdim. Ну, uyga ketganing, borganingdan keyin, bir oydan keyin prikazing chiqadi, kelasan dedi. Kelgandan keyin bir oy o'tdi, ikki oy o'tdi, og'ir telefon qildim. Mana prikazing chiqadi deb aytganlaringiz nima bo'ldi deb aytdim. Faqatgina bitta javob oldim. Bo'lmadi. Nima uchun hammasi o'tgandim deb desam, biz buni ayta olmaymiz dedi. Ну, lekin bayniga qiziqishim bor edi shu maqsadda. Sizdan maslahat so'ramoqchi edim, g'ayniga bir anaqa qilsa, bir harakat qilib ko'rsam. U nechinchi yilda ekzamen topshirgansan, test o'tgansan? 2016. Qayerda bo'lgan test? Surxondaryo termizda. Yaqin bo'lganmi? Mayli, uni ham bir gaplashib ko'ramiz, bir xat bilan chiqamiz. Endi men o'zim senator bo'lib qolayotgandan kelib chiqib, senator so'rovnomasi qilamiz, balkim ijobiy hal bo'lib qoladi. Unga qadar Abdurahmon, hozir sizni eng muhim bandligingizni ta'minlab, o'sha sizga daromad keladigan qilishimiz kerak-da. Birinchi maqsad shu. O'shandagina siz keyingi o'zingizni oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erisha olasiz. Nima deysiz, nazoratchi lavozimi taklif etildi. Bu ishchi emas ekan, o'sha tozalikni nazorat qilar ekan. Nima deysiz, mulohazalaringiz eplay olasizmi? Aniq bo'lsa ha, ishonchingiz bo'lsa ha. Yo'qsa boshqa bir faoliyat turlarini ham taklif etishlar mumkin. Tadbirkorlik deyilyapti mana. Bandlikni boshqish bilan 300 ta. Oybek, sen shu regulyarni shug'ullan, 2-3 kunda bu masalasini hal qil. Bo'lmasa menga chiq, men o'zim bizib ko'raman. Men o'zim nazorat qilaman. Siz o'zingiz nazorat qilaman, biz birinchi o'rinbosar nazorat qilamiz. Bankka ham chaqirgan, bankka kredit beramiz, yo'lni qilamiz, yordam qilamiz. Nazoratchi o'xshatib, tadbirkorlik qilsang ham bo'ladi. Taklif etilayotgan nazoratchilik vazifasi xususida batafsil ma'lumot olgan Abdurahmon o'ziga bu ish ma'qul kelganini, bor kuchi bilan ishonchni oqlashga intilishini yashirmadi. Masalan, har bir mahallaga bittadan nazoratchi berkitiladi. Masalan, 500 ta xonadon bo'lsa, 500 ta xonadon bilan borib shartnoma qiladi boyaga. Shartnomani olib kelib tashkilotga topshiradi. Oymamay o'shalarni pulini yig'adi, pulini. Shuning hisobiga buni oylik chiqaradi. Menga boruvdi-da, men xalq qabulxonasini buduraman. Toza hududni boshlig'i borib, aka tuman hokimligidan chiqib, ishni bugunning o'zida bitirish maqsadida Toza hudud davlat unitar korxonasiga yo'l oldik. Ammo u yerda ish vaqti tugagani bois tashkilot mas'ullaridan hech kimni uchratmadik. Nima qilamiz, Oybek aka endi? Telefon ertaga bir 9 daga kelsang, kelamiz biz ma'muriyat bilan uchrashib, agar nima bo'lganimiz, birdan shu yerda o'zlar yo'llanmasi rasmiylashtirib, birdan buyruqni chiqartirib, bizlarga xabarni yetkazamiz. Chunali, Abdurahmon ertaga kela olasizmi? O'sha 9 da belgilangan vaqtda. Tasvirga olish ishlaridan 3 kun o'tgach bizga tuman bandligi ko'maklashish markazi tomonidan Abdurahmon Abduqahhorovning ish bilan ta'minlanganini tasdiqlovchi dalillar taqdim etildi. Demak, Samarqand viloyatida olib borilgan tasvirga olish ishlarining birinchi kuni besamar ketmadi. Kelasi ko'rsatuvimizda Samarqand viloyatining Toyloq tumanidagi yurtdoshlarimiz bilan uchrashamiz. Shunday ekan, yoshlar bilan yonma-yon bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.
Thank you.